Bir podshoh dengiz bo'ylab safarga chiqibdi va tabiiyki, xizmatdagi qullari ham unga hamroh bo'lib kemaga chiqishibdi. Qullar orasidan bir kishi umrida dengiz ko'rmagan ekan, kema harakatlanganida qo'rqib baqirishni boshlabdi. Hoy deyishsa ham baqirarmish, qo'y deyishsa ham, bo'ldi qil deyishsa ham qul ogohlantirilishlarga qaramasdan baqirishni davom ettiribdi. Uni baqir-chaqiridan podshoh behalovat bo'lganini ko'rgan kema xizmatchisi: "Podshohim, ruxsat bersangiz, uni jim qila olaman", debdi. "Podshoh judayam xursand bo'lardim", deb javob beribdi. Xizmatchi podshohning ruxsati bilan qulni dengizga tashlab irg'itib yuboribdi. Suzishni bilmagan qul jon holicha yordam so'rab baqirishni boshlabdi, chunki tabiiyki u suzishni bilmas edi. Va "Bo'ldi, yetadi, uni olib chiqinglar", degan buyruqdan keyin dono kema xizmatchisining so'ziga binoan qulni qayta kemaga olib chiqishibdi.